Endi nalog mayli, kimchi deydi, kim ishlaydi, kim yangi qo'shiq qiladi, o'ldiringlar san'atni. Gap ko'rishim emas. Nalog tugul litsenziyani ham 10 barobar qilib qo'yinglar, o'zlaring ashullaydilar, boshqa gapim yo'q. Asl san'atkor chiqishga qiynaladi shu kungacha, undan keyin qiynalar ekan. Yaqindagina davlatimiz rahbari tomonidan san'atkorlar to'y tomosha konsertlar uchun qo'shimcha soliq borasida qaror loyihasi muhokamaga qo'yildi. Nima bo'ldi? Soliq, qo'shimcha soliq, konsert, tomosha yoki to'ylar uchun ham qo'shimcha soliq to'lash borasida loyiha hali tasdiqlanmadi, muhokamaga qo'yildi va bu ko'plab san'atkorlarga yoqmadi va e'tiroz bilan chiqishyapti. Sizga buni munosabatingiz? Mana shu yerda bitta narsa aytdimmi, yorilib ketdimmi? Soliq qaysi tomonga soliq qo'yiladi? Uni o'ylash kerak. San'atkor endi umumiy qilib aytsam borku, o'sha rahbariyatlarimiz ham eshitsin-da, biz prezidentimizga material olib kelayotganlar juda adashadi-da. Ana endi maslarga aytaman-da. Indamay keladi shu kunga cho'rdi. Voy, to'ylarda isrofgarchilik bo'lyapti, san'atkorlar qisqartirish kerak. Agar biz isrofgarchilik bo'lsa, konsertlarga qo'ymanglar bizni. Nima qilib davlat tadbirlariga bizni qo'yyapsizlar? Sizlar bugun men masalan bugungi san'atkor emasman, 40 yildan beri kelyapman. Qaysi davrda? Rashidov paytidan beri kelyapti sekin qurilib. Voz kechinglar bizdan. Qo'yinglar san'atkorlarni qirib yuboringlar. O'zlaring o'tkazaveringlar. Xatm Qur'on qilib, aqiqa qilib. Nima bo'ladi? Kim ishlaydi? San'atkor o'ziga o'zi eng yomoni ham, eng ishlamaydigani ham. Fonogramma qilish uchun ham necha pul ketadi? Sanaylik. Kosmetologiyaga borishi shart. Это лицо народа. Kiyinib yurishi majbur. Xalqning yuzi. Kiyinib yurishi ham o'shaning uchun yirtiq sirtiqqa men indamay turdim gapirganda. Xalqning yuzi, biz Amerika emasmiz, biz urf odatimiz anaqamiz bor. Lekin bularda pardozi bormi, boshqasi bormi, soliqdan olyapti. Bironta qo'shiqqa pul to'lanyaptimi bizda? Soliq yaxshi. Har bitta bayramga pul to'lashga qurbiylar yetadimi qo'shiqda? Zakaz qilayotganda to'langlar, gap bo'lishi mumkin emas. Ya u san'atkorlarni qiryapsizlar. Bugungi kunda juda ham qiyin. Oldingidaqa sponsor yo'q. Oldingidaqa sevib qolib sponsor bo'ladi-ku, mayli-da. O'ynash bo'lsa ham. Yo'q, u ham yo'q hozir. Aqlli yo'q qoldi hamma. Sen meni qachon ishlab berasan pulimni deydi. Bitta podarka qilsa, sana 1 yil oyoq osti qiladi, pul qilib. Va ko'ryapman. Va ko'ryapmiz. Endi haqiqatni aytadigan bo'lsak, buni kesmasdan haqiqatcha qo'ysalaring, hamma fikr qilsin dasturxonga. San'atkor yomon bo'lsa, san'atkorni puli ko'rinayotgan bo'lsa, biz haliga har kuni ko'z-ko'zchimiz. Biz ko'z-ko'zchimiz. Qilishga majburiyatimiz bor. O'zbekistonda san'atni o'sayotganini biz dunyoga chiqaryapmiz. O'z-o'zidan menga yo Isroil, yo Amerika, yo Hindiston, yo Arab, yo boshqasi kiryaptimi? O'sha ko'z-ko'zim uchun kiryapti. Meni ishim shu, vazifam shu. San'atkor vazifasi shu. Biz san'atkorlarga ko'p umumiy men masalan qo'ltig'imga ham olib boraman. To'g'risida haliga qo'ylarni yoniga mollarni qo'yib qo'yib boqaman. Charchadim. San'at birov isrofgarchilik bo'lsa ham san'atkorlar davlatda masalan senatda o'tirganlar, deputatlar hayotiga qaranglar, qizlar qanday yuribdi, qaranglar. Isrofgarchilik qayerda ekan? Biz ishlamayapmizmi? Qachon uxlaganimi? Kim ko'rdi? Aytinglar. Men yig'lab boraman. Men kecha bukri yig'lanaman uyda. Charchab ketadi odam. Ertalabki 10 yerni chiqib ketib, sport kerakmi? Kerak. Ya должна быть кормить. Я вам нужна. Qachon siz boryapman? To'laganda to'lamaganda to'lamayapsiz. Indamayapsiz. Endi nalog mayli, kimchi deydi, kim ishlaydi, kim yangi qo'shiq qiladi, o'ldiringlar san'atni. Gap bo'lishi mumkin emas. Nalog tugul litsenziyani ham 10 barobar qilib qo'yinglar, o'zlaring ashullaydilar. Boshqa gap. Buni qancha san'atkor bittadan o'ynashini olib chiqadi-da, ashullaytirishadi, boshqa yo'q. Asl san'atkor chiqishga qiynaladi shu kungacha, bundan keyin ham qiynalar ekanda. Hozir ham orqasida, ana aytib shu kunlarda eshitdim. Bilasizmi kim поддержкасы deyishyapti? Ammo nima qilay поддержкасы bo'lsa? Так идите, пойте и работайте, пусть они платят налоги. Borarmikin xalq shularga. Hadi bismillahir-rahmanir-rahim. Shundan boshlaylik. Madaniyat qatgacha boradi? San'atkorga tosh otishdan oldin men butunlay hamma san'atkorlar uchun aytyapman. O'zaro bir-birimizni go'shimizni yeyishimiz mumkin. Ahmoqimiz ko'p, san'atga zalotnilar ham ko'p-da. San'atkor, sizlar ha san'atkor deyapsiz, hamma san'atkor emas, ijrochi ko'p. Ijrochi ko'p. San'atkorlar juda 3 ta 4 ta chiqadi san'atkor chiqsa. Kim qo'shiq yozyapti? Hamma eski qo'shiqlarni olib kelib remix qilib aytilyapti. Yulduz qashta to'y kirsang yulduz ma'no qo'shilar. Birinchi ma'na avtorskiy pravamni pulimni yig'ib bersin, davlatimiz ne налогdan gapirsin. Давайте будем считать. Сколько лет поются мои песни? Я хоть копейку попросила? Нет. Shu qo'shiqlarga nisbatan rivojlanib keldi yoshlar. Ana endi mana pul to'layman, men pul so'rayman. Pulimni to'lab qo'ydim. Shuncha yillikini mana olaman.
Я не буду петь. Налоги пусть платят они, которые будут петь. Я, например, не собираюсь все это делать. Man konsertdan to'lasam. Litsenziyani to'lasam. Konsert qilayotganda men bitta o'zimga ham to'layapman litsenziyani. Butun ishchilarga kim ishlatsam olaman. Va keyingi savolimiz, yana konsertga qaytamiz. Nalogdan gapirdilar. Konsertga qaytamiz. O'tgan yili